42 yaşda siz diploma aldınız. Oldik. Agar o'xshamay ketsam, afsuslanmaganman. Zotan men o'shani qilib ko'rdim. Haligi halol xil ishlatib, kelinni cho'ntagidagi pulni o'g'irlash deyman, ya'ni san'at darajasiga ko'taraman. Harakat qilish kerak. Qachongacha strikaga yuramiz? Diplomlari, xo'p, Vishi obrazovaniya. Xudo xolasa buni endi qatorga qo'shib qo'ymasdan, narigi diplomlar qatoriga offlayn magazinlar, offlayn savdo sistemalari уже qisqarib boryapti. Rossiyada hali biz uchun, velo uchun joy ko'p. Faqat bosish kerak. Kelinglar, mana sizlar uchun. Assalomu alaykum hammaga. Sof akademiyani muxlislari, kuzatuvchilari, barchangizga assalomu alaykum deymiz. Muvaffaqiyatlar yosh tanlamaydi. Muvaffaqiyat, ya'ni juda ham kuchli insonlar bor oramizda. To'xtamaydigan, tinmaydigan insonlar bo'ladi. Ulardan bittasi Tohir ekanmiz. Ya'ni Tohir ekanmiz bugun nima desa bo'ladi? Juda ham mehnatlarini samarasini ko'rgan kunlar. Tohir aka daromad shunday. Shunaqa? Xo'p, Tohir aka, bugun nima bo'ldi endi? Mana tabriklaymiz. To'g'risi qo'shaloq bo'lyapti. Shunday, shunday. Xo'p, mana bugun biz bu xolasa o'zimizni mehnatimiz samarasi o'laroq universitetni tugatdik. Endi har kim endi qanday tushunadi? Bu ham bir baribir bilim kerak va shu barobarda Sof akademiyasida xudo xolasa azon kursini tugatib, mana bugun qo'shaloq sertifikatni ham qo'lga olyapti. Sertifikatni ham qo'lga olyaptilar. Xudo xolasa. Aka, necha yosh hozir? Hozir 42 da. 42 yoshda siz diplom oldingiz. Oldik. Buni diplom nechinchisi aka? Bu xudo xolasa sertifikat bilan 3-uchinchisi. Sertifikat bilan 3-uchinchi diplomingiz. Xudo xolasa. Xo'p, hammaga ham shunaqa nima deydi? Vishi obrazovaniyalar nasib qilsin, ya'ni bu diplom oddiy diplom emas, sohalari juda ham kuchli, endi uni aytmaymiz. Diplom kuchli, xudo xolasa yana to'xtalmasliklari, bundan keyin ham rivojlanib borishligi, katta katta korporatsiyalarni rahbarlari bo'lishliklarini tilab qolamiz akamizga. Ya'ni bugun biz akamizdan qisqacha intervyu olamiz, okey? O'zi hozirgachagi bosib o'tgan yo'lingizni eshitganman. Zo'r. Xudo xolasa bunaqa yo'llar bizga ham nasib qilsin avvalambor, ya'ni biz уже hali yosh ekanmiz siz oldingizda. Sir bo'lmasa, agar gapirish mumkin bo'lsa gapirasiz, bo'lmasam yo'q desangiz o'tib ketaveramiz. Inshaalloh. Hozirgacha nima ishlar qilgansiz? Nima qanaqa yo'llarni bosib o'tganingiz? Ya'ni sizni ko'rib turadigan insonlarga nima desa bo'ladi? Bu motivatsiya bo'lishi mumkin, hali qanaqadir joylarda tushib, lekin chiqib ketish bo'ldi, yo'llarni qilib chiqib ketgansiz. Biz hayotimizni bir to'g'ri yo'lga qo'yish maqsadida shu harakatdan to'xtaganimiz yo'q. O'qidik, izlandik, hozir ham o'qish jarayonidamiz. Marketplace'larni eshitganimda oldindan shu qiziqish bo'lgan, ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish qo'yib turib, xudo xolasa mana shu marketplace'larda ish qilish maqsadimiz bor va shuning uchun ham mana bu Sof akademiyani tanladik. Mana keldik offline'da, mana sizni yordamimizda xudo xolasa mana shu bir yaxshi bir jamoa davrasida o'qib tugatdik. Xudo xolasa yaqin kunlarda o'zimizni diplomni ochib, yaxshi maqsadlar bilan xudo xolasa biznesni boshlaymiz. Biznesni boshlaysiz. Nasib bo'lsa. Bu bizneslar, ya'ni sizniki birinchisi emas. Birinchisi emas. Undan oldin ko'p bizneslar qilgansiz. Да, shu internet sistemasida bir qancha jabhalarda ishlaganmiz. Lekin ishlaganmiz, qayergadir qoqilganmiz, lekin to'xtash bo'lmagan. To'xtash bo'lmagan. Qaytish bo'lmagan. Shunaqa birinchi, ikkinchi zarbada to'xtab qoladigan insonlarga siz nima degan bo'lardingiz? To'xtash kerak emas. To'xtash kerak. Faqat izlanish kerak, o'qish kerak, to'g'ri yo'lda hamma vaqt. Agar inson qancha xato qilsa, uni tajribasi nihoyatda ko'p bo'ladi va hech qachon biron joyda qoqilmaydi. Hozir savdo yo'nalishiga kirib kelyapsiz-da? Da. Savdo siz uchun nima u? Так, savdo hozir ko'ryapmiz, уже mana bu offline magazinlar, offline savdo sistemalari уже qisqarib boryapti. Odamlar ko'proq mana shu onlaynga ko'proq o'zining e'tiborini qaratyapti. Buni har qanday inson ham ko'ra bilib turibdi. Shuning uchun ham xudo xolasa kelajakda men o'zim ishlab chiqarish bilan shug'ullanish maqsad qo'yganman. Shu bo'yicha yo'nalishdan o'qib izlanib, hozir o'qish tugatdik va shu nima deydi marketplace, mana shu nima deydi marketplace'ni tanlashimni ham sababi shu kelajakda qiladigan ishlab chiqarishimni mana shu sistema bilan bog'lash. Chunki
ikkovini barobar olib borish, chunki ham o'zimiz ishlab chiqarish qilib, shu ishlab chiqarishda marketplacelar orqali chiqarib, yaxshi bir analizlar qilib, analitiklar bilan ishlab, xudo xohlasa yaxshi jabhalarga ko'tarilish, yaxshi bir marralarga ko'tarilishni maqsad. Endi blogerlik maqsadlar bor ekan, xudo xohlasa sizdan erinmagan holatda bizni savollarimizga javob berishingizni so'raymiz. Endi sizlarchalik bo'lmasa ham, endi nasib bo'lsa niyat bor. Niyat bor, endi mana ko'ryapmiz. Nima deydi? Bir narsani ko'rib, o'sha narsani qilmasdan afsuslangandan ko'ra, o'shani qilib agar o'xshamasa ham keyin afsuslanmasangiz bo'ladi. Chunki shuni o'sha narsani qilishdan qo'rqish kerak emas. Albatta, chunki men shu yoshgacha ko'p narsani ko'rdim va doim intilganman o'sha narsani qilishlikka-da. Agar o'xshamay ketsa ham afsuslanmaganman. Zato men o'shani qilib ko'rdim. Lekin aytmaganmanki, shuni men qo'limdan kelmaydi. Agar siz men qo'limdan kelmaydi desangiz, уже siz o'sha narsani keyin qachondir bir vaqtda agar ko'rib qolsangiz, shu holatda men o'shani qilmadim deb afsuslanishingiz mumkinda. Shuning uchun hech qachon bir hamma o'sha ko'rgan narsamda agar qiziqish bo'lsa, shuni albatta qilib ko'rishga harakat qilganman. O'xshamagan taqdirda ham. Qilib bo'lmaydigan ish yo'q, qila olmaydigan odam bor, to'g'rimi? Shunday, shunday. Nima deydi? Nima deydi? Shu bahona qiladiganlar ko'p, lekin harakat qilib o'sha bir narsani o'qisangiz, o'sha narsani albatta erishishingiz mumkin. Odam har xil narsani bahona qilib ham qila olmayman deb bahona qilishi mumkin. Qarang, narsada masalan, siz hozir boyagi so'zingizni eshitib qoldim, men ham o'sha oldinroq ham eshitganman. Nechta o'quvchi bo'lgan boshida sizlarni institutingizda, yoshingiz katta, aslida siz o'zlashtira olmaydigan, aliga nima deydi, o'qishdan chetlatilib ketadigan darajada yoshda bo'lishingiz ham mumkin hozir. Nechta o'quvchi bo'lgan, nechta o'quvchidan hozir qanchasi diplom oldi? Mana hozir endi nima deydi, bu biz baribir xorijiy davlatda o'qiymiz. Bu bu yerda endi ko'pchilik o'qish uchun kiradi, kimdir masalan hujjat uchun kirishi mumkin. Endi bu yerda nima deydi, o'zi har bitta insonning o'zini harakatidan. Bu yerda sizda harakatingiz, o'qishingiz, bu yerda siz har bitta narsada, masalan sizni ishingizda ham harakatdan bog'liqda. Agar siz yaxshi o'qib o'sha ustingizda ishlamasangiz, shu oborayotgan ishingizni masalan ko'rsatib bera olmaysiz. Xuddi o'shanday любой jabhada ham xuddi shu narsa talab qilinadi. Bizda ham shu boshida ko'pchilik bo'lgan intilgan, oxirigacha kelgan, vaqtida nima deydi, orqaga tortib o'zini ustida ishlamaganlar ketib qolgan. Xuddi o'shanday ko'pchilik oxirigacha kelmagan. Shuning uchun ham nima deydi, bu odamning o'zini harakatidan. Qancha siz intilib harakat qilsangiz, mana xudo xohlasa mana sizni kursingizda kelib o'qdik, ko'rdik. Boshida internetda ko'p ko'ramiz. Hozir chunki mana shu marketplacelar bo'yicha ruslar ham ko'p ishlayapti. Shu narsani ko'rib ham men уже bildim, o'rgandim deb o'ylagandik. Masalan, menda shunaqa holat bo'lgan, lekin mana kelib offlaynda kelib ko'rib, ko'z bilan ko'rganda hali ko'p narsani bilmasligimizni tushundik. Chunki bu narsani o'sha jarayonda, harakatda, o'sha muloqotda bu narsani ko'rish mumkin ekan. Shuning uchun ham hammani masalan hozirgi mana shu bozorda, masalan Rossiya bozorida men ko'rib turibman, bizda o'zbeklarda joy ko'p. Joy ko'p ishlash uchun. Shuning uchun harakat qilish kerak. Qachongacha strikaga yuramiz? Xudo xohlasa kelib o'qib, mana shu bozor sohasini egallash kerak. Uning uchun o'qish kerak, bilim olish kerak. Uning uchun bilim berish uchun mana bunday Sof akademiya bor. Akademiyadan masalan bilimni olish kerak. Rahmat aka. O'zimizdan qonimizda, shu. Bu savdoda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamda bizga meros o'tgan, meros bo'lib o'tgan mana shunday meros savdo. Xudo xohlasa mana shu narsani o'zimizni qilib olishimiz kerak. Shunaqa kecha men bitta fikr bildirdim, bitta videoda. Men haliga savdoni haliga halol xil ishlatib, kilitni cho'ntagidagi pulni o'g'irlash deyman, ya'ni san'at darajasiga ko'taraman, ya'ni san'at deb o'ylayman. Ya'ni ba'zi bir sotuvchidan oldi, sotuvchilikdan oladigan bo'lsak ham, zo'r sotadi-da, ya'ni yomon muomala qilgan klientga ham sotib qo'yadi. Klient aytadi, "Men yomon muomala qilib oldim" deydi. Asli bu sotib qo'ygani buni yutug'i-da. Bu narsani promotion deydi. Deylik, agar haqiqiy savdogar agar o'z tovarini sotmoqchi bo'lsa, bu shunday promotion qilish kerak, daraja o'zini
не только бір таварды өзіні сата біліш керек, чтобы тур мағнада, чтобы шундай бір ана қылыш керек ке, ұша адам сізді келіп тыңлаш керек. Обди да тема шундай бір ручканы ем олайлык. Ошаны шундай бір тариф беришіз керек, промоушн беришіз керек ке, ұша іштіп турган адам уны нархыдан қатты назар сізден келіп алып біліш керек. Бу промоушн шу нәрсе, бар нәрсе, шуны үшін уның үшін инсан білімге ке болыш керек. Или Аллаһдан берген бір e'tibor bo'lish kerak. Lekin baribir ustoz bo'lish kerak, o'qish kerak. Buning uchun mana nima deydi? Bu reklama emas, atak mana shu Sof akademiyada mana shunday o'zimizni zamon hamyurtlarimiz mana shu xorijda shunday narsani ochib yo'lga qo'ygan ekan, bu juda yaxshi, chunki o'qishimiz kerak. Yana aytaman, o'qishimiz kerak, faqat quruq gap bilan bir chiqib bo'lmaydi. Mana shu bilimni egallab va mana shu savdoni yo'lga qo'yishimiz kerak. Chunki hozir ko'p ko'ryapman, bu narsaga katta-katta rezultatlarga erishilyapti, lekin buni erishishning orqasida katta mashaqqat, mehnat bor. Uning ustida odam izlanib, o'qishib, o'qib, nasib bo'lsa shu narsaga harakat qilish kerak inshaalloh. Tohir aka, mana sizni uje yo'nalishingiz bo'lganda, mana siz o'qidingiz, uje diplom, mana qaysidir sohada o'qidingiz, uje diplom oldingiz-da siz. Marketplace'ga qanday qiziqish paydo bo'lgan? Marketplace'da menda oldindan qiziqish bo'lgan. Endi ko'p internetdamiz, ko'p kuzatamiz. Endi hayot shunday narsaki, odam garchi kimgadir bu narsa boshqacha tuyulishi mumkin, bu bahona yoki boshqa narsa emas. Bu o'shan imkoniyatingizga qarab ish qilasiz. Endi men bitta shunday menda shunday bir holat bor. Endi kimgadir bu shu narsa bo'lishi mumkin. Bir ishni boshlaganimdan keyin shu narsani oxirigacha yetkazmay qo'ymayman. Mana hozir vaqtida kimga sabab bo'lib universitetga kirganman. I shu narsani tashlab ketishim ham mumkin edi bir xillarga o'xshab-da, chunki ko'plar qog'oz uchun o'sha diplom uchun kirgan bo'lishi mumkin. Lekin biz izlandik, o'qidik, shuncha yo'l bosgandan keyin o'shani oxirigacha yetkazdik. Men o'sha paytlar просто imkoniyat, endi biz oila ro'zg'orimiz bor, farzand, boshqa narsa deymiz, shu imkoniyat bo'lmadi, lekin men shu narsaga harakat qilib imkon topib mana kelib o'qidim. Xudo xolasa bu marketplace'larni chunki ko'ryapmiz, chunki bozor hozir 21-asr уже ko'ryapsizki, offline'dan уже onlinega o'tib ketdi. Chunki odamlar o'tirgan holatda, masalan, tovar zakaz qilyapti. Kerak o'ziga narsalarni masalan top olib kelyapti-da. Shuning uchun bu hozir kelajak ishi bu onlayn bo'lyapti. Shuning uchun mana bu marketplace'lardan foydalanishlikni o'zimga bir maqsad qilib qo'yganim shuki, men xudo xolasa shu ishlab chiqarish yo'lga qo'yish niyatlarim bor. Endi xudo xolasa bu vaqt soat keladi, bilasizlar, va o'sha ishlab chiqarish men o'zimni anom bo'yicha shu marketplace bilan bog'liq joylari bor. Shuning uchun men mana shu narsani hozirdan o'rganib, o'zim uchun erta, masalan, kelajakda shu narsani yo'lga qo'yish maqsadida hozir savdoni boshlaymiz. Kelajakda o'sha biznesni boshlaganimdan shu narsa bilan jambarjas olib borish niyatlar bor. Shuning uchun hali yana keyinchalik menejerlikni ham yana mukammal o'rganib, chuqurlashtirib o'rganish niyatlari bor, xudo xolasa. Bu bilan to'xtadik degan emas, nasib bo'lsa. Bekzodjonga kattakon rahmat. Yazmayin aka. Nasib bo'lsa, mehnatlaringizga rozi bo'lasiz. Amin aka, siz ham to'lov qildingiz, shunday boshqa qildingiz, siz ham rozi bo'lasiz. Nasib bo'lsa. Yana qanaqadir poddержка kerak bo'ladigan bo'lsa, masalan, men o'zim borman, bu yerda OTBga borlar, Sankt-Peterburgda kurator. Xudo xolasa biz poddержкадамиз, ya'ni onlayn Moskvaga borsangiz, Moskvada ofisdagi xodimlarimiz bor, Bekzod akalar bor, Rasul akalar bor, hamma poddержкада bo'ladi aka. Biz Sof akademiyada o'qidingiz. Nasib xudo xolasa. Bizga borsangiz, Toshkentda mana ki ofislarimiz bor. Ha, xudo xolasa. Marketplace'lar bo'yicha mana Azon, даже Uzun, Walbers hammasi nasib bo'lsa. Albatta, hozir Walbers, Walbers keyin uzumni ham nasib bo'lsa ko'rish kerak, xudo xolasa. Albatta, bu narsani ustida ham ishlaymiz. Uzumlarga maqsad bormi? Albatta, uzum o'zimizniki. Nasib bo'lsa uzum yoryapti, xudo xolasa dalnejshi shu uzum bilan ham ishlash albatta maqsad bor. Shunaqa, o'zi uzum zo'r bo'lib qoldi O'zbekistonda, ya'ni o'zi uzum bank bor, uzumni dastavkasi bor, uzum marketplace bor.
bilmadimi uzunmi, agar taksisi ham chiqib qolsa zo'r, уже aylanmasi zo'r bo'ladi. Oz qoldi, bunga manimcha chiqsa kerak. Chiqadi nasib bo'lsa. Ha, xudo xolasa, bo'lmasa akamizga tantanali ravishda diplomni o'zimiz topshiramiz. Dvoynoyda. Ha, dvoynoy direktor bergan bo'lsa, sertifikatlar, sertifikatlari. Rahmat. Bu eng kichkinasi aslida, eng kichkinasi. Aslida bor. Xo'p. To'g'ri aka, bu sertifikat Sof Akademiya nomidan, ya'ni ozon bilan abitur kurslariga. Endi agarda bu o'qigan kurslaringizda qanaqadir kamchiliklar bo'lsa, kelsangiz, shu yerda to'g'rilaymiz. O'sha bu yoqdagi savdoga poddeshka deb olamiz. Bitta komandadamiz. Xo'p, xudo xolasa. Shunaqa. Akamizga ishonmaganlar, diplomlar. Xo'p, akamizning diplomlari, xo'p, Vishi Obrazovaniya. Xudo xolasa, buni endi qatorga qo'shib qo'ymasdan, narigi diplomlarni qatorga buni ishlatasiz endi. Ishlatamiz albatta. Alhamdulillah. Tabriklaymiz. Alloh bundan ham ulug'larini nasib qilsin aka. Chunki bizda bobolarimiz o'qigan. Ular hozir biz ular darajasigacha ham yetmasak-da, biz ularni havas qilishimiz kerak, chunki bobolarimiz bitta yo'nalishda to'xtamagan, ular qomusiy, kimdir bu narsani bilar bilmas qomusiy olimlar bo'lgan. Lekin biz ijod qilishimiz kerak, izlanishimiz kerak. Bu mehnatimiz evazida vatanimizni ertasi uchun xudo xolasa bir munosib farzand bo'lib nasib bo'lsa o'z natijalarimizni berishimiz kerak vatanimizga. Xudo xolasa bu bilan o'qish kitobi erta o'zimizni yurtimizda borib yaxshi joylarda ishlab va mana shu biznes yo'lida ham bir yaxshi natijalar ko'rsatish niyatida bor bo'lsa inshaalloh. Sizga kattakon rahmat. Salomat bo'lasiz aka. Xudo xolasa. Rahmat. Xo'p, bizni ko'rib turganlarga hammangiz salomat bo'linglar. Ya'ni Sof Akademiyadan uzoqlashmani, xudo xolasa yangiliklar hali oldinda. Da. Kelgusi yillarda mana Otabek akamlarni bu yoqda Tohir akamlarni rezultatlarini ham ko'rsatib beramiz. Ya'ni Tohir akamlar bilan o'sha uzluksiz bu yoqqa bog'lanib turamiz, ya'ni chiqarib turamiz. Ya'ni aka katta maqsadlari bor. Bu maqsadlarni sekin-sekin chiqarib beramiz xudo xolasa. Hammani qo'llab-quvvatlab, layklarni bosib, o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldirasizlar degan umiddamiz. Salomat bo'linglar. Xudo xolasa, yana bir narsa aytmoqchiman. Hamyurtlar, mana shu musofirda yurgan vatandoshlarimiz, nasib bo'lsa, biz qachongacha yuramiz? Masalan, mana shu unisidan qochib, bunisidan qochib, mana shunday hamyurtlarimiz bizga oson qilish uchun mana shu bilgan, o'sha o'rgangan tajribalarini, o'sha xatolarini qilmaslik yo'lida bizga beradigan o'sha ishlash uchun, mana shu sistema, mana shu yo'lda marketplace'larda ishlash uchun o'zlarini bilimlarini berish maqsadida mana shunday kurslar ochib qo'yganlar. Shundan qochmaslik kerak, kelish kerak, o'qish kerak va mana shu marketplace'larda joylarni egallashingiz kerak. Chunki men ko'rib turibman, analiz qilyapman, Rossiyada hali biz uchun, velo uchun joy ko'p. Faqat bosish kerak. Kelinglar, mana sizlar uchun. Xudo xolasa mana Sof Akademiya bor, sizlarni kutyapti Peterda. Xolasa Moskvada. Xolasa Moskvada. Do'stlar, shu Alyosha akani yoki Andrey akani ko'rmasdan o'qib, xudo xolasa mana ki yaxshi biznesga kirsa bo'ladi Rossiyada hali. Qachongacha Andrey akalarni qo'liga yuramiz? Qachongacha Andrey akalar. Shunaqa hammaga omad, salomat bo'linglar. Yana keyingi videolarda ko'rishamiz. Xo'sh bo'lsin.